Assalomu alaykum. Men Asqar Abror Sobirovich. Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidanman. Hozir shu kunda kasbimiz fermer. Sizlar bergan darslarni YouTube'da kuzatib, hech topolmaydin. Qiziq bo'ldi. Bizlar o'zanga telefonni tushunmaymiz. Keyin so'rab, surishtirib, telefon tagidagi yozgan izohlardan qoldirib, ya'ni 52 52 53 nomerlarni topib kechasi topganligim uchun kechasi shu zohidagi adminga bog'lanib, shu bir kun qolganda topganman, shuni darrov shu 7-6 kuni noyabr kuni topdim. 7 kuni уже darsda, shu 7 noyabr kuni shu Zimun mehmonxonasidagi darsga yetib keldim. Juda minnatdorman. Yaxshi vaqtda kelibman. Qanchalik shu paytda qishloq xo'jaligida ishlar dolzar bo'lsa ham, haftasiga bir marta, ikki martadan keldim. Juda ham baxtiyorman. Juda ham shu ketgan umrim joyiga sarflandi. Shu sarflangan pulim investitsiya bo'lib o'zimga qaytib kelganidan juda ham minnatdorman. Endi hamma ham qishloq xo'jaligida fermer xo'jaligini yuritish, ayniqsa bugungi kundagi dolzarb masala bo'lib qolgan. Bundan ko'proq daromad olish, yildan yilga sentrinlar yuqori bo'lishligi, yildan yilga mineral o'g'itlarni qimmatlashishi ko'p fermer xo'jaliklarini qiyinlashtirib qo'yapti. Lekin bugungi olgan bu yildagi varshi olgan 8 darsdan birinchi o'rinda shu moliyaviy erkinlikka qanday erishiladi, undagi daromadni oshirib borish, xarajatni kamaytirib borish, undan jamg'arma hosil qilish, hosil bo'lgan jamg'armani investitsiyalar qilish va bundan kapital jamg'arish to'g'risidagi fikrlar oldi. Ikkinchisi bu darsligimizda bo'lgani model shot, ya'ni to'planib turgan pulni hammasini fermer xo'jaligiga sarflash kerak emas. Undan 10% ota-onaga, 10% sayohat, yaxshi kunlarga olib qo'yishdi. Uni qolganini 55% yana qaytarib fermer xo'jaligiga sarflash. Fermer xo'jaligida ko'p ishchilar muammo bo'ladi, ko'p boshqa ishlarda muammo bo'ladi. Ayniqsa shu ishga qabul qilish, ishga olish, naim, yana potensiallar shu juda menga ma'qul bo'lgan fanlarni o'rgandim, rahmat. Bilimlarni. Endi buni nafaqat bu fermer, umuman inson tirik ekan hamma uchun kerak. Hamma shu bilimni olsa, albatta yaxshi bo'ladi. Moliyaviy erkinlik kimga yoqmaydi? Hammaga yoqadi. Lekin bunga ozgina tirishqoqlik, bilim olish kerak. G'afur G'ulomning bir mashhur she'ri bor. Bo'lay desang bog'bon, yo vatanga posbon, yo osmonda uchuvchi, yo dengizda suzuvchi. Nimaiki qilsang tilak, bariga o'qish kerak. O'quvchi sendan talab, maktabga bor ertalab. Sog' bo'ling.